assalomu alaykum qadrli futbol muxlislari sevimli futbol kanalida o'zbek futboliga oid eng so'nggi yangiliklar videoga layk like bosishni unutmang bundan tashqari eng so'nggi yangiliklarni o'tkazib yubormaslik uchun kanalga obuna bo'lib qo'ng'iroqcha tugmachasini bosib qo'yishingiz mumkin 27 fevral kuni o'zbekiston Superkubogi bahsi bo'lib o'tadi unda paxtakor va nasaf jamoalari maydonga tushadi o'zbekiston professional futbol ligasi matbuot xizmati xabariga ko'ra har ikki jamoadan bir futbolchi mazkur bahsda maydonga tusha olmaydi sherlar yetakchisi sherzod azamov Superliga o'tgan mavsumi so'nggi turida qizil kartochka olib maydonni erta tark etgan edi shu bois uning disvalatsi bor ajdarlardan esa oybek bozorov klubiga yordam bera olmaydi bois u o'zbekiston kubogi finalida aynan toshkentliklarga qarshi bellashuvni chetlatish tufayli oxirga yetkazib qo'ya olmagan edi bu o'yinda jamoalar qanday liboslarda harakat qilish ham aniq bo'ldi paxtakor futbolchilari sariq ko'k rangli liboslarda darvozabon esa och yashil rangli libosda harakat qilsa nasaf futbolchilari qizil rangli formalarda nasaf darvozaboni esa olov rang formada maydonga tushadi o'zbek futboli tarixidagi eng yaxshi futbolchilardan biri ikki yilgi mavsumda lokomotiv tarkibida harakat qilgan server japarov temir yo'lchilar tizimida ish boshladi lokomotiv futbol maktabini rivojlantirish yo'lida bir qator loyihalar ishlab chiqilgan unga ko'ra futbol maktablarini yuqori darajaga olib chiqishda server japarov ham katta o'ringa ega bo'ladi so'nggi yillar davomida o'zbekistonning 15 besh yoshlilar termasini boshqarayotgan mutaxassis endilikda lokomotivda ish boshlaydi bugun malayziyaning kuala lumpur shahrida 2023 yil xitoyda bo'lib o'tadigan osiyo kubogi saralash bosqichining qur'a tashlash marosimi bo'lib o'tdi unga ko'ra o'zbekiston terma jamoasi C guruhidan o'rin oldi terma jamoamizga bu guruhda tailand maldiv orollari va shrilanka terma jamoalari raqiblik qilishadi demak terma jamoamizning o'yinlar taqvimi quyidagicha o'zbekiston terma jamoasi 8 iyun kuni shrilankaga qarshi 11 iyun kuni maldiv orollariga 14 iyun kuni esa Tayland terma jamoasiga qarshi maydonga tushadi bu uchrashuvlar markazlashgan holda namanganda o'tkazilishi belgilab olingan osiyo kubogi saralashi namanganda o'tkazilishi borasida o'zbekiston professional futbol ligasi direktori diyor imomxo'jayev telegramda quyidagicha xabar qoldirdi namanganlik futbol muxlislari raqib kim bo'lishidan qat'iy nazar milliy terma jamoani rasmiy o'yinlarda qo'llab quvvatlashlariga shubha yo'q ishonamizki stadiondagi muhitdan keyin srechko katanes qayerga kelganini to'liq tushunib yetadi osiyo kubogi saralashdagi qolgan guruhlar esa quyidagicha ko'rinish oldi a guruhi iordaniya quvayt indoneziya nepal b guruhi falastin filippin yaman mo'ng'oliston d guruhi hindiston gonkong afg'oniston kambodja e guruhi bahrayin turkmaniston malayziya bangladesh F guruhi qirg'iziston tojikiston miyanma va singapur guruhlarda osiyoning yetakchi jamoalari yo'qligidan hayron bo'lganlar uchun eslatma jahon chempionat saralashining so'nggi bosqichiga yo'l olgan 12 ta te terma jamoa osiyo kubogi saralash bosqichida qatnashmaydi ma'lumot uchun osiyo kubogiga har bir guruh g'oliblari va beshta eng yaxshi ikkinchi o'rin sohiblari yo'llanma olishadi hozircha sizga yetkazmoqchi bo'lgan xabarlarimiz shulardan iborat edi bizdan uzoqlashmang ko'rishguncha salomat bo'ling